koca genç adamı ama beni maskara kıladı. Seni bırakasam, seni bırakasam diye maskara kılışladı. Kaçaracağım gittim bu. İki ev yordun beni. Düzen işte isteyip ben beni. Kendi bulsam benim, kendi şıkma kırmını bulsam da günler gelmelerken yordam benim. Yordam beni ya, bunu bulsun bu anne, yordam bulsun. Ha dostlar, bu kızçanın sözlerini eşitip yaşırmayman kız yaşını tohtat olmadım. Beçora şunca iller devamıda, şunca azoblarını boşadan utkazgan ekan. Lekin yokçilik sabah operasyaga pulları bulmagani uchun mana shunday holatda yurishga majbur bo'lgan ekan. Nima? Kambag'allik aybmi? Kambag'allarning yashashga haqqi yo'qmi? Internetga chiqib olib kutini likillatsa like bosib tarqatasizlar. Lekin mana bunga o'xshagan bechora yordamga muhtojlar chiqib qolsa, bu pul topishni yangi yo'lni topdi deb chiqib ketasizlar. O'sha gapiradiganlar, o'zi biror marta mana shu chiqargan bemorlarimizni uyiga borib ko'rdingizmi? Qayerdan ham ko'rardingiz? Do'stlar, afsuski oramizda hamma ham boy emas. Agar sizda moliyaviy jihatdan imkoningiz bo'lmasa, videoga klass bosib kommentariyaga nima bo'lsa ham yozib qo'ysangiz, inshaalloh shunda ham sizga savob yoziladi. Bu qizchaning holatini tasavvur qilmoqchi bo'lsangiz, shunchaki yoningizda o'ynab yurgan farzandingizni ko'ziga qarang. Hammasini o'zingiz tushunib olasiz. Nima? Biz chet eldagi bloggerlar kabi video ostida 100 mingta like yig'a olmaymizmi? Ulardan nimamiz kam? Menim borib tuzalib ketsam, keyin katta bo'lsam o'zimdagi nogironlarga yordam beraman. Ko'chaga chiqsam mamma meni maskara qiladi. Seni bırakasam, seni bırakasam diye maskara kılışadı. Kaçaracağım gittim ki o. İki ev yordam beni. Düzen işini isteyeyim ben beni. Kendi bulsam beni. Kendi şifakar bunu bulsam da ki nokin olarken yordam beni. Yordam beni. Bunu bulsun bu anlar. Yordam olsun. Nima qilay qizim uchun, nima qilay boshqa joyi bo'lsa-ku mayli, yurak puragi jigar pigari bo'lganda berardim jigar pigarimni. Bu oyoqqa hech narsa qilib bo'lmas ekan. Bu oyoqqa o'zimni oyog'imni bersam ham bo'lmas ekan. Kundan kun katta bo'lib boryapti, o'zlari aytsa aytyapti. Mana qaryapsizlar, men hech narsa demasam ham o'zi aytyapti. Meni qarang oyi deb bir joyga borishim ham qiyin, bir joydan kelishim ham qiyin. Avvallari yashirar edim shu kasalligini, bir joyga borsam hamma qo'lingizdan tushiring, katta qiz bo'ladi derdi. Bu menga erkalik qilishyapti deb yashirardim. Endi dunyo ko'rsin, dunyo aflik ko'ringlar qizimni. Yordam qilsinglar, iltimossizlardan boylar bo'lsa najotkor, sahibisha odamlar bilaman, bor shunaqa odamlar bor. Bir kun bir mazbur kun bizdan qaytmasa xudodan qaytsin, tana jonlari sog' bo'lsin. Meni qizim ham bosh amon bo'lsa, o'zi aytgandek shifokor bo'lsa, yaxshiligi hech kimda ketmasin iloyim. Shu bitta oyog'i boshqa, mana bitta oyog'i edi. Bitta oyog'i sabab mana nerv tomirlari, unutma pag'onalari, mayitlari katta bo'lib ketyapti. Bir tomoni qishiq mana bunaqa bo'lib, bir tomoni katta bo'lib ketyapti. Kundan kun dardi katta bo'lib ketyapti. Endi bir joyga borishim ham qiyin. Bir joyga borsam ham o'zi aytyapti, bormayman hech qayerda, uyda o'tiraman. Qachongacha bunaqa qilib yuramiz biz? Ukalarini olib bir joyga borib yur desam yo'q deyapti. Shunday ostonaga chiqsam aytadi, oyi endi meni tashlab ketasizmi deyishyapti. Ado bo'lyapman, nima qilay? Shu tuzalib ketsa, bizdan qaytib kelsa, Allohdan qaysi hamma berkan insonlarni bir tutib
pul tushirayotgan odamlarni g'oyibona bo'lsayam duo qilib o'tiribman hammani. Hech kimni bolasini oyog'iga igna sachmasin. Yordam qilinglar, iltimos sizlardan. Yana bir bor so'rayman, iltimos. Keling do'stlar, birgalikda mana shu qizchani albatta Hindiston davlatiga olib boramiz. Hozirda juda ham xursandman, chunki oldingi videomizda operatsiyani pulini yarmi to'plangan ekan. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin, qilgan ehsoningizni dargohida qabul aylasin. Do'stlar, mana shu joyda yana bitta narsani ham aytib qo'ymoqchiman. Bu video o'sha ehson qilaman deganlargacha yetib borishi uchun, saxovatpesh insonlargacha yetib borishi uchun birinchi o'rinda qiladigan narsa, bu videoga like bosib, kommentariyaga nima bo'lsa ham yozib qo'ysangiz, albatta ko'proq tarqalardi va buning uchun ham albatta sizga savob yozlardi. Sizlar bilan Dengiz TV kanalida men Farhod Mahmudjonov bo'ldim. Omon bo'linglar.